bugungi obzorimizda bidning eng birinchi modellaridan bo'lgan sina avtomobili bilan sizlarni tanishtiramiz LED chiroqlari bilan jihozlangan avtomobilning bagaj sig'imi 520 litrdan iborat juda ham katta va qo'shimcha jihozlar bilan jihozlangan zaryadlash qurilmasi balon damic teshilganda kompressor balonga quyiladigan maxsus suyuqlik va qo'shimcha jihozlar bilan jihozlangan orqa qismidagi yoritish tizimi uzluksiz LED faralari bilan jihozlangan avtomobilimiz 17 yetti dyumlik quyma disklar bilan jihozlangan orqa tormoz sistemasi ham diskli tormoz hisoblanadi endi bu avtomobilni ichi bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz avtomobil 5 o'rindiqli o'rtacha sedanlar turkumiga kiradi bu avtomobilga o'tirganimizda birinchi ocheredda 12.8 ikki sakkiz dyumlik qayrilaydigan buni aylantirsa bo'ladi Uh, ekran ko'zga tashlanadi rulimiz uh, koja bilan qoplangan multirul круз kontrollari bor ruldan ekranni ham boshqarsa bo'ladi muzikani uh, boshqarsa bo'ladi голосовой помощники bor telefon qilsa bo'ladi mana bu yerda esa judayam kichkina миниатюрный qilib ishlangan ekranchasi bor hamma ma'lumotni shu yerdan ko'rib ketsa bo'ladi o'rtadagi konsolimizda selektor rmd magnitafonni balandlab pastlagich ovozni o'chirgich avariyniy knopka parking konditsioner tugmasi reim rejimlar uch xil rejimi bor avtomobilda uch xil rejimni boshqarish uchun alohida tugmacha qilingan qorda yurish uchun mo'ljallangan tugmacha va avtohol tugmachasi bor bariham yumshoq qilib ishlangan ustiga ko zam tortilgan sig'imi ham нормальный juda katta ham emas juda kichkina ham emas mashinamiz kompaktni mashina. Besprovodnoy zaryadkalarimiz bor telefonlar uchun e, bu yerda ikkita stakan qo'yadigan joyi va o'rindiqlari korzam bilan ishlab qoplangan avtomobil lyuk bilan jihozlangan bu o'zbekistonliklar uchun juda ham muhim narsa yukimiz ochiladi bu ham muhim moshinani tarqidi qismi yumshoq materiallar bilan qoplangan bu yerda yaltiroq o'ziga xos yaltiroq qilib ishlangan plastik va bunda chiroyli qilib ishlangan миниатюрный LED chiroqlari bilan jihozlangan bu yerda oynasi bor shopir tomonda ham oynasi bor bemalol o'zlaringga qarab epaqaga keltirib ols bo'ladi ushbu avtomobilning orqa qismi ham ancha keng koja кожа заменитель bilan qoplangan yumshoq materiallar o'rtasida подлокотник bor chiroqlar hamma narsa mavjud potalogimiz yumshoq material bilan qoplangan koja emas hop ushbu displey orqali avtomobilni xohlagan funksiyasini boshqarishingiz mumkin. Mana xohlagan mana displeyni boshqarishingiz mumkin multimedialar mana burilmaydigan qilib bu, qo'ysa bo'ladi Masalan, mana ichkaridagi lampalarni яркисlii yяркisini boshqarsa bo'ladi buoa музыка qo'yib sport nimalari mana rulni sport rejim komfort rejimga qo'ysa bo'ladi ushbu elektromobil litir желzоfosfat asosida ellik yetti kilovatt soatli akkumulyator bilan jihozlangan bitta elektromotor bir yuz o'ttiz olti ot kuchiga ega ushbu avtomobil sizni qiziqtirgan bo'lsa quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin